qishda g'amini yozda ye deganlarga biz Katyol zavodga kelganmiz. Katyol liderga Marg'ilon akvapark yoniga. Akalar ko'rib turganingizlar 100 kilovatlik Katyol 1000 kvadratgacha joyladi, istoladi. Turli lista bo'lgan, ko'rib tursizlar, bu tashkilotlarga ham, katta teplitsalarga ham, farqi yo'q, bog'cha maktablarga to'g'ri kelaveradi. Bunisi 20 kilovatlisi xuddi shunisidan o'zim ham xarid qilganman. Bu 200 kvadrat joylarda bemalol isitib bera oladi, to'plab olgan ham, radiatorga ham farqi yo'q. Turli lista bo'lgan, bitta zapravka bilan 10 soatdan 17 soatgacha yonadi, ko'mir tanlamaydi xullas akalar. O'zimga yoqqan, men to'plab oluvchi xarid qilganman. Xohlasanglar radiatorga ham moslasanglar bo'ladi, umuman farqi yo'q. Bunisining narxi, ya'ni 20 kilovatlisining narxi 8 million so'm, 50 kilovatlisining narxi 15 million so'm. Ko'rsatib o'tgan birinchidagi ko'rsatib o'tganimizni, ya'ni 100 kilovatlisining narxi 25 million so'm. Bu juda ham zo'r qulayliklar bor akalar. Qaranglar. Buni bu yerda moslamalar qilingan, ya'ni siz rasxatini ozaytirsangiz bo'ladi. Hammasidan o'zingiz, ya'ni ventilyatorda o'tish yonishiga qarab, pasayishiga qarab siz moslab qo'ysangiz bo'ladi. Katyol liderdan 100 kvadratdan 5000 kvadratgacha joylarda iskani Katyol xarid qilsanglar bo'ladi. Xohlagan, ya'ni xonadon uchun bo'ladimi, teplitsa uchun bo'ladimi, tashkilotlar uchun bo'ladimi, bog'cha maktab farqi yo'q. Barcha turdagisini tayyorlab berishadi. Manzilda tushuntiraman, Marg'ilon shahri akvaparkning yonida. So'rasanglar Katyol lider Sardor akaning sexiga kelaverasizlar.